O'zbekiston Respublikasining 2021 yil 30-dekabr kuni 2022 yil uchun O'zbekiston Respublikasining davlat byudjeti to'g'risidagi 742-son qonuni qabul qilinib, unda 2022 yilda undiriladigan ayrim to'lov stavkalariga o'zgartirishlar kiritildi. Shu bilan birga O'zbekiston Respublikasining 2021 yil 29-dekabr kuni O'zbekiston Respublikasining Soliq kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi 741-son qonuni ham qabul qilinib, Soliq kodeksining 460-moddasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Endilikda ushbu qonunlar bilan kiritilgan o'zgartirish va qo'shimchalarga muvofiq 2022 yilning 1-yanvaridan boshlab avtotransport vositalarini davlat ro'yxatidan va qayta ro'yxatdan o'tkazishda yig'imlar undirilmasligini ma'lum qilamiz.